shaytonlar va jinlar hech qachon osmondan tushmas ekan yoki bir tuynukdan kirmas ekan ular faqat eshikdan kirar ekan shunga buyurilingan boshqa joydan kirolmaydi o'shanig uchun shayton hammamizni eshigimizni darvozamizni oldida poylab turar ekan agar biz bismillahir rohmanir rohim deb eshikni ochadigan bo'lsak shayton aytar ekan o'zini orqasidagi izdoshlariga qarab bugun bu yerda sizlarga tunaydigan joy yo'q ovqat ham yo'q qaytib ketinglar natijada haligi shayton bilan jinlar uyimizga kirmasdan qaytib ketar ekan ularni to'sib qo'yamiz ekan bismilloh bilan agar deyaptilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kim biror bir uyga kirsayu Bismillah demasdan kiradigan bo'lsa eshik tagida poylab turgan shaytonlar va jinlar aytar kanki mana bizga yashaydigan tunaydigan joy va ovqatimiz shu yerda deyar ekan qarang olloh o'zi saqlasin پور حدیث فی الحم و علیہ وسلم نے جس کی تعلیم